xonimlar va janoblar, barchalaringizga xush kayfiyat va tetiklik kayfiyat tilagan holda, demak, biz Qataqo'rg'on shahar Big restoranidamiz. Bu restoranda Shukronalik kuni va uch muchalini qarshi olib turgan Dilafruzxon kenoyimizni tabriklar ekanmiz. Albatta, bu ham farzandlari nomidan bo'ladi. Demak, farzandlarini tabriklarini, qolaversa barcha yaqinlarini tabrigini birgalikda yetkazamiz. Siz esa kuzatishda davom etinglar, videorolikni so'ngida o'z izohingizni qoldirib, bitta like tugmachasini bosishni unutmang. Kechamizni qatnashchilari, qadam qutlug' mehmonchilar. Bugun biz mashhurdargohga Fayzbek koshonaga tashrif buyurar ekanmiz. Oralaringizda Dilafruzxon kenoyimizni izlab yuribmiz. Agar qo'linglar bo'sh bo'lsa, butun qudrat tarsagilar bilan hammamizga taklif qilib qolamiz. Albatta, aytgan kunchilarga xush kelibsiz, kechiringlar. Alo, kechiring, xabar bo'lsin. Assalomu alaykum. Bugungi shukronalik kuningiz muborak bo'lsin. Nechiga kirdingiz, xudo xolisa? 18 ga deb turtilar. 18 ga kirgan qizimiz uchun bitta qarsa kiyinglar, qarsalasi. Umringiz uzun bo'lsin. Ilohim, yaratgan Allohim bergan umrni faqat shod-u xurram, farovon, go'zal hayotda, yaqinlar qurshovida, farzandlar ardog'ida, rohatida rohatlanib kuling. Bilasizmi, sizni kim tomonidan tabriklab keldik? Kim sizni bugun bu mening onam ko'rsatuvga olib chiqishi mumkin? Ayam yoki dadam har bir ota-ona farzandi deb yashaydi, to'g'ri? Yana kimdir bo'lishi mumkinmi? Bilasizmi, bugun aslida bu mening onam ko'rsatuv ijodkorlarini mana shunday foydali dargohga qadam ranjida kirishlarining eng asl sababi birinchi bo'lib sizni farzandingiz Avazbekjonni nomidan tabriklab keldik. Va qaynota qaynona, onajon otajoningiz, barcha yaqinlar jigarlar nomidan tabriklab kelar ekanmiz. Bu mening onam qo'shiqlari armog'on bo'lsin der ekanmiz. Avazbekni o'zi siz uchun yasagan chiroyli guldastalarni topshirib qo'ying. Thank you.
ayollariga, demak, turmush o'rtoqlari Qodir akamizni butun qudrat qasabiylar bilan taklif qilib qolamiz. Assalomu alaykum, bugun ko'proq boshqa kunlar muborak bo'lsin, chiroyli dastalarni taqdim etsangiz. Kela turib, hech xolchonimga qo'ymadi avazbi. Kelyapsizmi, kelyapsizmi, onajonim nazardan chetda qolmasin, begona emas-ku siz. Nima uchun bizni tadbirimizga siz kechga qolib kelyapsiz? Hamma kutib turibdi. Yuragim xabli qilib ketyapti. Onam bu xursandchilikni qanaqa qabul qilar ekanlar? Ularni xursand qila olamanmi, yo'qmi bilmadim. Shundoq ham shu kunga kiraman deb, shu yoshga kiraman deb ayjonimni xafa qilib qo'yganman. Bolani bola bilmaydilarni ortib qo'yganman. Endi ulg'aydim, voyaga yetdim. Inshaalloh otamni bergan qizlarimni oqlayman. Onajonimni bergan qizlarimni oqlayman. Nufuzli oliygohlarga kirib, onamni ko'rar ko'zi bo'laman. Inshaalloh shu kunlarda faqat dadam bilan onam baxtimga omon bo'lsinlar. Ularga qanaqa ta'rif berasiz? Avazbek, nima uchun aynan bu mening onam ko'rsatuvga onangizni olib chiqmoqchisiz deganimda, ular go'yoki من چون یمک فرشته وطن آنه دیب بیجیز ایتل باید آنه بیرگنده اشتن قیتل باید سین اوزین کبام سن بایت الله مقدس پایت کلده ایت موقع گبنین خانه سن بو منین آنه چانم بو اوزبیک آنه سدیه Oydan ortiqlab kundan qo'rqdilar. Bolalarimni baxtini ko'ray dedilar. O'zlari kiymay kiydirib, yemay yedirib, albatta onajonimni, bu jonimni tug'anlarini olib, baxtimga omon bo'lsinlar. Onam uchun nimaki qilsam, qilganlarim kamdir. Qurbonim farishtasi. Ular jannatning farishtasi. Yuragimni jon rishtasi jannatni. Isi ketgan ona bor. Gar qon chiqsa tovonimdan, luqma o'tmas tomog'ida, yoshim artib ko'zimda jannat isi ketgan ona bor. Umr o'tdi og'ir mehnatda, mehrin bizga qilmay minnatda, Alloh bergan, Alloh bergan buyuk ne'matim jannat isi ketgan ona jonim bor. Baxtimga onajonim, otajonim omon bo'lsinlar. Ular toki dunyo bor, yonimda tursinlar. Mayli 120 yoshga kirsinlar, men 100 ga kirganimda yonimda bugungidek xushchaqcha, gulg'un yuzlarini tabassumu, lablarini kulgu aratmasin dedilar. Mana shunday chiroyli dil istaklar siz uchun edi. Qarsagiylar bo'lsin. Albatta, bugun Allohimning barcha asl tilaklari Yaratgan Allohni eng yaxshi niyatlarini siz uchun tilagan ekanlar. Hozir ayni daqiqalarda duoda ko'p gap bor deyishadi. Qolaversa qaynonaning duosini olgan kelin hech qachon o'tda yonmas, suvda cho'kmas deyishadi. Bugun mahallada sizni yaxshi kelin qilganlar, bilmaganingizni o'rgatib, kamizga kamol bo'lganlar, qaynona onajoningiz Hasina onamizni ikkovimiz Duolari shirin tabriklari siz uchun armon bo'lsin. Shu cho'lanayotgan qarsaklar shu tabriklar shariga bo'ladi. Marhamat. Avvalambor hammalaringiz xush kelibsizlar. Sizlarni hurmat qilib kelganlar uchun katta rahmat. Men bu kelinimda ikkita qizim qatori qizim deganman. O'zi bittagina. Bitta o'zi ham tillar. Hech kimga alishmaydi. Qarama gel, qarışsa mən, o'rgatsa mən. Mən meynə mi rozuman, noy uşaq arısı. Allah'ım, huzurunu görsün. Uşaq arıb, uzlardan kupay bir sülə, noy. Az gene, bir nüması var. Boş ol, o kadar gelinim. Şundan, baron bey görüyor musun? İnsanım öyle, dua kırıydı. Şarjı boş ol, tutup duran. Şunu uyuyup, kıp, sıkılamız fakat. Xudoyim shifo bersin, Alloyim. Qo'sha qarisini umrini uzoq qilsin, qanoq qilsin, Alloyim. Allohning huzurini ko'rib yursin, Alloyim. Baxtimizga sog'lik tilab, sizga shunaqa suyanamiz.
Meni xohmadovlaringiz ijobat, yaxshi niyatlar o'zingizga hamroh bo'lsin. Endi bilasizmi? Bu yurtning eng avvalo farzandlaringizning kamolini ko'rish, so'ng siz mehnatlaringizning yashnashini surish, qo'shiqlaringiz juftingiz bilan xonadonda to'lsin. Ilohim, yor-yor bo'lalar. Siz uchun atalgan shukronalik dasturxonlari uchun keltirilgan ikkala opamilloh qaynisingillar nomidan mehr muhabbat qo'shib tayyorlangan shirinliklarimiz, sehrli sharchiroqlarni yoqamiz. Umringiz hayotingiz shirin bo'lsin deya.
qilgan bo'lsa, kelma kel bo'lasi yaqinroq. Oliy jazo bo'lsa, bugun yaratgan Allohdan faqat siz uchun yaxshi niyatlarda. Eng muhimi, sog'likni taqdim, dunyoni baxtini tilab turibmiz. Hozirdagini baxtroq atini ko'rib yuring. Duo qo'y. Xonadonning o'rog'ingizni, Xudo bobom, Xudo xonani omonlarda uzun bo'lsa. Axir, hamsi bor uyni, farishtasi bor deydi. Ana shu farishtalaringizga, davlatlaringiz, savlatlaringizga ko'z tegmasin ilohim. Bugun avval deysizmi, dadajonimizni judayam yaxshi ko'rishini va shu so'zni bot-bot aytishimizni o'zi jur'at yetib, balki bolalik beg'uborligi dilidadir ayta olmaganini va bu mening onam ko'rsatuv orqali yetkazishga qaror qilganini namoyon qildi. Dadajon, bir-bir maydalaringizni og'itib qo'ygan bo'lsa, sho'xta o'g'lingiz. Kechiring, ota. Sizni yaxshi ko'raman. Dunyodagi eng yaxshi dada sizsiz deb turibdilar. Bitta pichoqlab qo'yasiz. Hech bo'lmasa palovlarga chiqaman. Ota sizni yaxshi ko'raman. Xuddi shunday bo'lgan onajonim, yagonam xonadonimni qo'shchisi deb turibdilar. Onajonimni pichoqlab qo'yamiz. Vaqtingizga ilohim sog'-omon, salomat bo'lib yursinlar. Biz bugun Qodir aka, bilasiz kelmadi. Sizga yetkazmoqchi bo'lganlarimiz Avazbekni, barcha yaqinlarni, qadam qutlug' mehmonlarni, jigarlarni, bu mening onam ko'rsatuv ijodkorlarini tabriklaydi. Kami ko'rsa bo'lsa kamini yaratganga o'zi to'ldirsin. Oldiga ming vaqtinglarni olib qo'ying, eng bor uzr so'raymiz. Har biringlarni azizlarim, xonadoninglarda ilohim qutlug' baraka. Taningizga sog'lig'i salomatlik, tasirxonlarda to'kin sochilik, rizqingizni erta yaratgan Allohim o'zim umringizni qizim qilsa deya niyat bildirdik. Sizga esa baxt, tinchlik, xotirjamlik, doimo xonadoningizga mehmon emas, mehmonlikcha qolishini tarafdorimiz. Demak, bayramda bugungi shukronalik kuningiz, uch mo'jizangiz muborak bo'lsin. Hayratda bayram qabul bo'linglar. Ko'pchilik xursand, yaxshi bayram aytamiz. Fazladanjon, Shahrujon, bilasiz, yomg'ir bilan yer ko'kasi duo bilan yer ko'karadi. Kech bo'lmasdan kech deyish, kech bo'lmasdan hech bo'lmasa, bugun Xudo bobomga duodan bo'lishni unutibmiz. Shunday ekan, ajda tilagimiz duodan ijobatiga aytgan Allohdan yo'llarga borib, shirin duolarda kelinlarga va barchamizga baxshiyli aylashlariga ruxsat beramiz. Assalomu alaykum, marhamat. Rahmat sizlarga. Avvalo bor hammalarizga xush kelibsizlar deyman. Az vaqtlarda ayamaslar bilan yerimizda yaxshi kunlariga tashrif buyurgan hammalarizga rahmat. Hammalarizga oilalarizga sog'lik salomatlik. Kelinlarimizga omad, sihat salomat deb tilayman. Rizqi umri ziyoda bo'lsin, dushmanlari ziyoda bo'lsin. Rahmat, ilohim, umringlar ziyoda bo'lsin. Hayrli bo'lmas, omon bo'linglar. Hamisha yaxshi kunlarda diydorlashni yaratgan nasib aylasin. Ko'rganda qo'shguncha aytaman.